Assalomu alaykum do'stlar. UzGaming HD kanaliga xush kelibsiz. Do'stlar, bugungi video roligimizda sizlar bilan Mortal Kombat Mobile o'yinida obunachimizning akkauntida unpacking amalga oshiramiz do'stlar. Mana dushalarimiz 5217 dusha bor ekan. Xo'p do'stlar. Birinchi eng o'zimizni ko'p ochadigan pakimiz bor, mana shuni ochamiz. Almazni Nabor Scarlet is M11. Xo'p, qani boshladik. Videoga albatta do'stlar like bosib qo'yishni unutmang. Kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz do'stlar, albatta obuna bo'lib qo'ying. Birinchi ochishimizda almazga chiqadi deb umid qilaman do'stlar. Xo'p, qani ko'ramiz. Birinchi ochishimizda Scarlet chiqdi. Yana shuni ochamiz. Hoy, super boshlanish. Hop, bizni internetimiz sekinmi yoki o'yin o'zi serveridan bu? Biroz kutamiz mana bunday ochishlarini. Ne astanovimi Jason Voorhees. Bu kimlardir balki kuchli deb o'ylashi mumkin, lekin unchalik kuchli emas. Kuchsizroq personaj desa ham bo'ladi. To'g'ri, bir marta tirilishi bor. O'lgandan keyin joni ozgina to'lib tirilib chiqadi. Ha, do'stlar, orqa fonga biroz e'tibor bermaymiz. Hozir biroz ko'chirish ishlarini amalga oshirgandim. Ishxonamni. Xo'p. Ko'ramiz. Va Kraken Reptilia. Endi bu chatoq personaj bu. Buni pasifikasi normalni, lekin unchalik zo'r emas. Xo'p, mana bu Almazni Nabor Zashitnik degan Terminator naborni ochamiz. Demak, bizda 3600 dusha qolyapti. Xo'p, qani ana chiqdi. Shinnok. Mistitelni Shinnok. Bu ham ispitaniya personaj, lekin juda yaxshi bilasizlar qandayligini. Mana bu 375 dan ham bir ochib ko'raylik-chi. Baribir boshlanish udar bo'ldi, lekin bitta almaska bilan boshlab oldik sразу videomizni. Va kotalkan chiqyapti. Yo'q. Bo'ldi, mana bundan yana qaytib ochamiz. Xo'sh, xo'sh. Qani ko'ramiz. Kung Lao, bu MK9 dagi Kung Lao. Bunda Kulak Shaolin deb nomlangan. Bu qanday nabor endi bu 450lik? Buni ham ochib ko'rsak bo'lar ekan. Foizlari yaxshi ekan lekin. Hop, almazga kutamiz. Va tuyomli raiden chiqyapti. Bir siliyaniya bo'ldi. Qani, ko'ramiz. Va bo'lmadi. Yo'q. Вообще bo'lmadi. Xo'p, mana buni ochamiz yana. Qani? 1942 dushamiz qoldi. Yana almaska chiqsa yaxshi bo'lardi. Va, Scorpion Kitana.
Zashitnikdan yana bir ochamiz. Terminator chiqishi mumkin yoki 10% almazni personaj ham bor. Yana bundan tashqari 10%. Xo'sh. Va yana Kraken Reptile chiqyapti va mana bu Clinic Center ssenariy geniya. Xo'p, yana shu o'zimizni naborni ochamiz. Xo'sh, demak dushalarimiz ham oz qolyapti. Qani? Klassik Melina. Yaxshi personaj, lekin asosan vijivshi rejimiga juda ham zo'r. Yomon emas. Va bizning dushalarimiz 342 qolibdi. Bundan tashqari hozir. Qani ikkinchi almasga chiqadimi? Vagoro yo'q, chiqmadi. Xo'p do'stlar, bugungi videomizni demak shu yerda tugatamiz. Agar videomiz sizga yoqqan bo'lsa do'stlar, albatta like bosishni unutmang. Kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz do'stlar, albatta obuna bo'lib qo'ying. Fikrlaringiz bo'lsa, kommentariyada qoldiring. Ko'rishguncha do'stlar, sizlar bilan UzGaming HD kanali bo'ldi. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Sog' salomat bo'ling.